Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, New York radiosiga xush kelibsizlar. Xabaringizlar borki, 3,5 yildan beri ushbu studiyada men 500 dan ortiq insonlarni taklif qilib, ulardan intervyu olganman. Ular nafaqatgina mashhur ijodkorlar, kino yulduzlar va qo'shiqchilar, balki musofirchilikda yurgan vatandoshlarimizga professional maslahatini bera oladigan mehmonlarni ham taklif qilganman va Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz uchun alohida yaxshi yangiligim bor. Kelayotgan juma kuni, ya'ni 21 fevral New York vaqti bilan kunduz kuni soat 1 dan 3 gacha ushbu studiyaga men immigratsiya ishlari bo'yicha professional advokatlarni taklif qilganman. Nima uchun? Chunki hozirda 45-prezidenti Donald Tramp tomonidan immigratsiyaga juda qattiq e'tibor bo'lmoqda va immigratsiya qonunlari juda ham tez o'zgarib ketmoqda. Ushbu o'zgarishlarni siz bilishingiz kerak. Ushbu o'zgarishlar bo'yicha qolaversa qanaqa immigratsiya bo'yicha qiyin savollaringiz bo'lsa, bemalol mana shu videoni tagida men telefonlarimni qoldiraman. Telefon qilishingiz mumkin yoki SMS yozishingiz mumkin. Ikkala nomerni men qoldiraman. Demak, telefon uchun alohida, SMS uchun alohida. Xohlasangiz o'zingizni tanishtirmasligingiz mumkin. Agarda hujjatlaringiz bo'lmasa, bu umuman muammo emas. Asosiysi, har bir siz bergan savolingizga men advokatlardan to'liq javobni talab qila olaman va ular ham mana shu konsultatsiyani sizlarga bepul tarzda berishadi. Eslatib o'taman, agarda siz Amerikada yiqilib tushgan bo'lsangiz ko'chada yoki transport yiqilib tushgan bo'lsangiz yoki o'sha qurilish ishlarida juda ko'p vatandoshlarimiz ishlaydi, o'sha qurilish paytida yiqilib tushgan bo'lsangiz, demak, shunday ishlarni ushbu advokatlar bepul tarzda sizdan pul olmagan holda olishadi va kerakli kompaniyalardan sizlarga kompensatsiyalarni demak ta'minlab berishadi. Yaqinda aynan shu advokatlar bir vatandoshimiz uchun $300,000 demak kompensatsiyani ham undirib berishdi, chunki ular haqiqiy professionallar. Xudo ko'rsatmasin, agarda shunaqa muammolar bo'lgan bo'lsa, bemalol soat 1 dan 3 gacha o'z savolingiz bilan murojaat qilishingiz mumkin. Har ehtimolga qarshi ushbu videoni tagida o'z savolingizni qoldirishingiz mumkin va bizni radio efirni, ya'ni 21 fevral kuni soat 1 dan 3 gacha yoki men Instagram orqali yoki Radio Ruska Reklama degan приложение bor, o'shani skachatib olsanglar, bemalol New York vaqti bilan soat 1 dan 3 gacha ishlaysizlar va kerakli savollarga barcha maslahatlarni bepul tarzda olishingiz mumkin. Mana shunda. Va aytgancha yana kimlarni aynan o'sha musofirchilikda yurganimiz uchun kimlarning yordami yana sizlarga kerak? Chunki o'tgan safar men konsulni taklif qildim, endi bu safar advokatni. Yana kimlar sizlarga kerak? Mana shu studiyaga yana kimlarni taklif qilishim mumkin? Shu savol bilan sizlarga murojaat qilyapman. Javobni esa ushbu videoni tagida kommentariy tarzida kutib qolaman. Demak, xudo xohlasa, 21 fevral kuni New York vaqti bilan soat 1 dan 3 gacha kunduz kuni ko'rishganda, ko'rishguncha.